Prezident Joe Bidenning davlat bexatarlik maslahatchisi Jackie Sullivan Uyg'urlar qiratgan qilmishlari sababli Amerikaning Xitoyga badal to'lashga tayyor turishi kerakligini bildirdi. Sullivan 29 yanvar Amerika Tinchlik institutida o'tkazilgan bir faoliyatda mundaq dedi. And being prepared to act as well to impose costs for the what China is doing in Xinjiang, what it's doing in Hong Kong, for the bellicosity and threats that it is projecting towards Taiwan. Xitoyning Xinjiangda nimalarni qilayotganligi, Hong Kongda qilayotgan ishlari, Tayvanga qaratgan qo'polligi va tahdidi uchun harakat qilishga, shuningdek uni badal to'lashga tayyorlik qilishimiz kerak. U Amerikaning qanday tadbir qo'llanganligi haqida tafsiliy to'xtalmagan bo'lsa-mu, ammo Washingtonning bu masalalardagi mavqesining aniq va izchil bo'lishi kerakligini aytdi. Biden hukumatı klimat o'zgarish qatorliq masalalarda Xitoy bilan hamkorlashishni umid qilganligini bildirgan bo'lsa-mu, ammo sobiq prezident Donald Trump Xitoyga qaratgan qattiq cheklama siyosatlarini davomlashtirganligini bildirgan. Bidenning tashqi ishlar ministri Antonio Blinken vazifaga tayinlanib tunji o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inida Xitoyning Uyg'urlar ustidan irqiy qirg'inchilik elib berayotganligini qayta ta'kidlagan. U 27 yanvar kuni muxbirlarning Trump hukumatining Uyg'urlar ustidan chiqargan irqiy qirg'inchilik qarori haqidagi savollarga javob berib, mundaq degan. My judgment remains that genocide was committed against the Uyghurs, and that hasn't changed. Mening Uyg'urlar qarshi irqiy qirg'inchilik elib beryotdi degan hukm yanala asladagidek. Uningga o'zgarish bo'lgani yo'q. Amerikaning sobiq tashqi ishlar ministri Mike Pompeo 19 yanvar bayonot e'lon qilib, Xitoyning Uyg'urlar qarshi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotganligini jakarlagan edi. Uningdan boshqa Biden hukumatı yana Xitoy Tayvanga harbiy tahdid selishni kuchaytgan mezgilda Theodore Roosevelt nomli avom atkisini Tayvan bo'g'ozi orqali Janubiy dengizga avatgan va Tayvanni qo'llab kuchli bayonot e'lon qilib, Amerikaning Tayvanga bergan va'dasining mustahkam ekanligini bildirgan edi.